Odamlar yer yuzidagi eng sovuq joyda qanday yashashadi? Hammaga salomsiz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Havo sovuqligidan hamma noliyotgandek tuyuladi. Hech qayoqqa borgim yo'q, tashqari sovuq deyishadi. Bugun sizlarning e'tiboringizga haqiqiy sovuq haqida ko'rsatamiz. Tanish Yoqutiston o'ymakor qishlog'i yer yuzidagi eng sovuq joylardan biri. Bu yerda doimiy tarzda odamlar yashashadi. Minus 50 gradislik sovuqda bolalar maktabga borishadi. Minus 70 gradusda ham ariq muzlamaydi. Ko'chada esa mini yubka kiyib yurgan qizlarni uchratish mumkin. Yoqutistondagi o'ymakor qishlog'ida 512 nafar inson istiqomat qilishadi. Bu yerlik odamlar asosan chorvachilik hamda baliqchilik bilan shug'ullanadilar. Yozda esa bu yerlar yozlagani yaylovga chiqadilar. O'ymakor zamondan orqada qolib ketmagan bu yerda internet, mobil telefon, hatto urush yillarida qurilgan aeroport ham bor. Maktab, kasalxona, klub, bog'cha, musiqa maktabi, kutubxona, yoqilg'i quyish shoxobchasi, do'kon hamda sport zali ham bor. Eng qisqa kun dekabr oyida bor yo'g'i 3 soat davom etadi, lekin yoz bo'yi umuman tun bo'lmaydi. Yozda harorat juda o'zgaruvchan bo'ladi. Kunduzi plus 30 issiq, kechasi esa 0 dan past harorat kuzatiladi. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yamadi. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Ozib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozimoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog' savdo nuqtaruni tavsiya qilamiz. Qishloq dengiz sathidan 740 metr balandlikdagi vodiyda joylashgan. Qishda bu vodiyga sovuq havo oqimi oqadi. Mahalliy aholi vakillari so'zlariga ko'ra, ob-havo tinch bo'lsa ham sovuq juda qattiq bo'lar emish. Eng sovuq kunlarda harorat minus 78 dan to minus 82 gradusgacha pasayadi. Eng sovuq shimoliy aholi punkti Yoqutistonning qaysi qishlog'i ekanligi borasida olimlar hamda meteorologlar o'rtasida doimiy tarzda bahslar boradi. O'ymakormi yoki yuqori Yanskmi? Oxirgi yilgi ma'lumotlarga ko'ra, o'ymakordagi yillik minimal daraja yuqori Yansknikdan ko'ra 3,5 gradusga pastroq ekan. Yozgi hamda qishki haroratlar orasidagi farq 1-4 gradusni tashkil qiladi. Shuning uchun ham o'ymakor qishlog'i yer yuzidagi eng qiyin ob-havo hududlaridan biri hisoblanadi. Plus 35 gradus 2010-yilning yozida eng yuqori harorat qayd etilgandi. Bu yerlik bolalarni xuddi karamga o'xshash kiyintirishadi. Faqat ko'zlarinigina ochiq qoladi xolos. Bu yerlarda yilning 365 kunidan 229 kunida yerlar qor bilan qoplangan bo'ladi. Bolalar qavat-qavat kiyinganliklari uchun faqat chanada sayr qila oladilar xolos. Boshlang'ich maktablarda minus 52 gradusdan past harorat bo'lganida darslar bekor qilinadi. Minus 56 bo'lganida esa butun maktab to'xtaydi. Bolalar izg'irin kunlarni intizorlik bilan kutishadi. Ular qisqa davom etadigan shimol kunini sirpanchiq o'ynab o'tkazadilar. Kattalar esa qalin po'stinlarni, telpaklarni, bug'i terisdan tikilgan oyoq kiyimlarni kiyib yurishadi. Yuzni muzlashdan himoya qilish uchun maxsus sharflar o'raladi. Ayollar Yoqutistonda ham ayolligicha qoladi. Minus 50 gradusli havoda ham mini yubka kiyib yurganini ko'rish mumkin. Mashinalarni isitiladigan garajlarda saqlashadi. Garaji yo'qlar esa mashina motorini umuman o'chirishmaydi. Kabinalarga esa qo'shimcha pechkalar o'rnatiladi. Yoqilg'i ham o'ziga xos. Arktika uchun moslashgan yoqilg'idan foydalanilishadi. Bunda yoqilg'i dizel hamda kerosin aralashmasdan hosil qilinadi. Yuk mashinalari motorlari o'ylab o'chmasdan ishlaydi. O'ymakor tabiati juda go'zal. Bu yerda minus 70 gradusli sovuqda muzlamaydigan ariq ham, plus 30 gradusli issiqda erimaydigan muzlik ham bor. Oxirgi yillarda turizm ham ancha rivojlanib ketdi. Bu yerga butun dunyodan sayyohlar kelishadi. O'ymakorda muzeylar, yodgorliklardan tashqari gullarga lageri ham, sirusnotga boy maldan
qoyasi hamda Labunker ko'li ham bor. Har yili bahorda Oymakor sovuq qutbi deb nomlangan festival o'tkaziladi. Bu festivalga dunyoning turli mintaqalaridan qorbobolar tashrif buyurishadi. Sayyohlarga qalin kiyinib yurishlarini maslahat berishadi. Ikkitadan qalpoq, bug'o terisidan etik hamda sharflar kiyiladi. Umuman olganda Oymakor juda qiziqarli joy. Tavakkal qilishni yoqtirsangiz, marhamat Oymakorga keling. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat!